Eron 1979 yilgi inqilobdan sal oldin. Oradan 40 yildan ko'proq vaqt o'tib, Eron yoshlarida inqilobdan oldingi ushbu videolarga qiziqish paydo bo'lmoqda. Tasvirlarda ayollar uchun hijob majburiy bo'lmagan, raqs tushish taqiqlanmagan va mamlakat dunyo uchun ochiq bo'lgan davr aks etadi. Ular endi inqilob nima uchun yuz berdi va Eronni qanday qilib bugungi holatga olib keldi deb so'raydilar. اون کسایی که شرکت کرده بودند 45 yil oldin inqilobchilarning hech biri odamlar kuni kelib o'zlariga jinoyatchi sifatida qaraydigan kun kelishini tasavvur ham qila olmas edi. Men buni qaysarligim, nafratim, g'ururim sababli aytmayapman. Lekin agar men 1979-yilga qaytib qolsam, yana xuddi shu inqilobda qatnashardim. Biz nimani xohlagan edik? Biz erkin saylovlarni istagandik. Siyosiy mahbuslarni istamagandik. Mamlakatni boshqarayotganlar bilganini qilishini xohlamagandik. Erkinlik Islomiy Respublika asoschisi Oyatulloh Ruhulloh Xumayniy inqilobchilarga qayta-qayta va'da bergan narsa edi. 1979-yilgi namoyishchilar shohni mamlakatni nodemokratik tarzda boshqarganlikda ayblagandilar. Ozodlik haqqi mardumi. Erkinlik xalqning haqqidir. Mamlakat mustaqilligi har bir insonning haqqidir. Ular odamni qamoqqa tashlamasliklari va uning erkin gapirishiga to'sqinlik qilmasliklari kerak. Ko'pchilik Xumayniyni Eronni erkin, ammo musulmon davlatga aylantirish uchun harakat qilayotgan yetakchi sifatida ko'rgandi. U turli siyosiy guruhlar, diniy tashkilotlar, hatto kommunist guruhlardan ham dastak olgan. 1979-yil fevralda uning surgundan qaytishi xush qarshilangandi. Bu eng aql bovar qilmaydigan manzara edi. Tehrongacha bo'lgan 32 kilometrlik yo'lda qancha millionlik odam to'planganini bilish qiyin edi, ammo bu 3 milliondan kam bo'lishi mumkin emas edi. Uning kelishidan oldin butun mamlakat bo'ylab mishmish tarqalgandi. Agar odamlar ma'lum bir kun kechki soat 10 da osmonga qarasalar, yaratgan istagan muvaffaqiyat ramzi sifatida oyda Xumayniyning yuzini ko'radilar. Va ba'diy kesoy ki ayrim namoyishchi ziyolilar bo'lgani uchun va ular Xumayniyning yuzini oyda ko'rganlarini eshitib, o'zimdan bu bo'lishi mumkinmi deb so'rardim. Hozir Londonda yashayotgan Shahron Tabari asosiy kommunistik hizb Tudening sobiq a'zosi. U ham inqilobchilar orasida edi. Shahron Tabari endi shohni ag'darish qarori to'g'ri bo'lganiga shubha qiladi. Biz demokratiya nima ekanligini tushunmagandik. Hamma qanday bo'lmasin shohdan qutulishni xohlardi. Hammamizning miyamiz yuvilgan va aldangandik tuyulardi. Ularning hammasi johil edi deb ayta olmaysiz. Ular targ'ibot ta'sirida harakatga kelishgan degan fikrni aytish hurmatsizlikdir. Bu tanqid odamlarning islom jumhuriyatidan noroziliklaridan kelib chiqadi. Ziba kalom ishora qilayotgan mana bu. Ba'zi namoyishchilar islomiy tuzumga qarshi Pahlavi podshohlarini maqtab shiorlar aytishmoqda. Ayrim sobiq inqilobchilar ham kechirim so'ramoqdalar. Ko'pchilik menga xat yozib, inqilobda qatnashganliklarini aytishi va tinch o'lish uchun mendan af so'rashlari ko'ngilni ko'taradi. Kechirasizmi? Albatta. Albatta, chunki men alamni o'zim bilan olib yurishni xohlamayman. Talxi nigardoram. Eron islomiy inqilobidan 45 yil o'tar ekan, hukmron rahbarlar inqilob hamon ommabopligini aytishadi. Ammo tuzumga qarshi butun mamlakat bo'ylab kuzatilayotgan namoyishlar buning aksidan dalolat beradi.